Montana Sportifga qachon chegirma qo'yadi ekan bu bola deb kutib turgan mijozlarimiz, assalomu alaykum, bormisizlar? Xudo xolasa sizlar uchun aynan bugun Dadaxon brend nomidan xudo xolasa Montana, Sebeco, Adidas sportivniy dvoykalarni xudo xolasa yangi yillar yangicha dizaynda yangicha skidkalarni xudo xolasa zo'rini, mo'shkasini qilib beramiz. Uzoq kutilgan vaqtlardan beri bilasizlar, ya'ni Montana Adidas sportivkalari skidka qilmagan edik. Yangi yillar aynan bizani podpисчиklarimiz uchun, viloyatdan ko'rib turgan podpисчиklarimiz uchun xudo xolasa skidkani, mo'shkasini zo'rini qilib beramiz. Ya'ni faqat skidkamiz 2 kun bo'ladi. 6-kun bozor kunlari skidkamizda faqat Adidas ili Montana, Sebeco sportivniy dvoykalarni chegirma qilib beramiz. Baholarına keladigan bo'lsak, 400, 450, 500, 550 xudo xolasa shu narxlarni sizlar uchun arzon narxda qilib berishga harakat qilamiz. Qaranglar, Montana sportivkasiga keladigan bo'lsak, bu Montana sportivnimiz Xitoyniki bo'ladi. Xitoyni yaxshisi, xudo xolasa zo'ri rasvetkalarimizdan biri aynan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini sirraz aytib o'taman. 500 ming so'm sotilingan, eng oxirgi narxi 450 ming so'mgacha berilgan. Xudo xolasa sizlar uchun 280 ming so'mdan qilib berjakmiz. Bu narsani xudo xolasa ipini ignasini tushuntirib beraman. Videoni o'tirib bermayin, oxirigacha ko'ramiz. 280 ming so'mdan ketdi. 1, 2, 3, bu varianti 4, 5, 6, 7, 8 xil varianti. Xudo xolasa sizlar uchun, aynan sizlar uchun bo'ladi. 280 ming so'mdan hurmatli obunachilarimiz, 500 ming so'mlik sportivniy dvoykalarimiz 280 ming so'mdan. Shu yerni yana bir qator aytib o'taman. Ko'pchilik mijozlarimiz adashtirib qo'yishlari mumkin. 280 ming so'mdan qilib beramiz. Skidka narxda bo'ladi, hurmatli mijozlarimiz. Keyin sizlarga keladigan bo'lsak, Montana sportivkamiz bo'ladi. Bu Turkiya mahsuloti bo'ladi. Gap isboti bilan bo'lsin degan podpисчиklarimiz uchun qaranglar. Madin Turkiya. Do'stlar, Turkiyaning lyuks kачествоsi bo'ladi. Davomiy qimmat rasvetkasi emas. Ya'ni 1 million so'm, 1 million 100 aytib o'tirgan variantlaridan emas, 800-900 aytib o'tirganlardan emas. Aynan shu modelimizdan xudo xolasa narxi bo'ladi 650 ming so'm. Xudo xolasa sizlar uchun aynan bu dvoyka mahsulotimizni 380 ming so'mdan skidka qilib beramiz. Ya'ni eng oxirgi summasi, qaranglar sizlar, eng oxirgi summasi berganimni aytaman. 450 ming so'm, 400 eng taqalgan summasi 430 ming so'mgacha berilgan bu dvoykalarimiz. Bom, bu ko'rib 3 xil rasvetka. Endi menga keladigan bo'lsam, buni eng oxirgi summasi 480 ming so'mgacha berilgan. Undan yana berilmagan. Ya'ni shu ko'rib turgan Montana, ya'ni Turkiya mahsuloti bo'ladi. 380 ming so'mdan xarid qilsangizlar bo'ladi. Keyingi navbatga keladigan bo'lsak, Adidas dvoykalarimiz bo'ladi. Bu narsalarni birdana ko'rganman, ahamiyat bermaysizlar. Pochkasi bilan bor, xudo xolasa sizlar uchun vitrina uchun faqat bir danadan ochib qo'yibmiz. Akkuratni, skromniy qilib taxlashtirib. Montana sportivkamiz ham 2 xil rangidan bor, Turkiyanikini. Keyingisiga keladigan bo'lsak, Xitoy hamda Avstriya Adidas sportivkalarini ham tanishtirib o'tamiz. Qaranglar, bu dvoykamiz bo'ladi. Hammada bir xil yurib turgan summasini bilasizlar. 350 ming so'mdan yurib turibdi. Sizlar uchun xudo xolasa 250 ming so'mdan qilib beramiz. Qaranglar, bu narsaning 3 xil sveti bor. Siniy, oq, akasiniy, keyin qaranglar, neobishniy ranglardan biri aynan. Mentola, temniy siniy rasvetkalaridan biri aynan xudo xolasa bemalol kelaverasizlar. Ya'ni ertang, keyin so'nggi kun, 6-kun bozor kunlari bo'lib o'tadi. Dastavka xizmatlarimizga keladigan bo'lsak, dastavka xizmatlarimiz 12 viloyatdan bor. Bemalol Toshkentdanmi, Surxondaryomi, Sirdaryomi, Buxoromi farqi yo'q. Xudo xolasa aynan siz o'tirgan joyingizgacha xudo xolasa dastavka qilib chiqarib beramiz. Xohlasangizlar BTS pochta deysizlarmi, xohlasangizlar yo'l mashina deysizlarmi, farqi yo'q. Bu dastavkamiz viloyatdan ko'rib turgan og'alarimiz uchun bo'ladi, xudo xolasa. Endigi masalaga keladigan bo'lsak, bundan oldingi, ya'ni qimmatroq narxda xarid qilgan mijozlarimiz alashtirma qilmaysizlar, xudo xolasa. Kelsangizlar sizlar uchun boshqa narsalardan обязательно skidka qilib beramiz, xudo xolasa. Endi to'g'ri, boshroqda olgan klientlarimiz aynan men aytib turgan summalardan xarid qilgan, faqat bizadan.
Endi qaranglar, Adidas sportivga keladigan bo'lsak, Avstriyani mahsuloti bo'ladi, qaranglar. Gap isboti bilan bo'lsin, Made in Austria. Videoni pauza berib o'qib olsangizlar ham bo'ladi. Qaranglar, 3 xil svetidan bor. Seri, siniya go'k polasi o'tgan, siniya oq polasi o'tgan. Trikolaridan ham shunday variantdagisi bo'ladi. Xudo xolasa. Xitoynikini qalopi boshqacharoq, Avstriyani qalopi boshqacharoq. Bu narsani ko'rish uchun agar siz Xorazmdan bo'lsangiz, Urganchdan bo'lsangiz, вообще sizga zo'r variant. Bemalol magazinga kelib, solishtirib ikkisini yakkanini xarid qilib ketaverasizlar, xudo xolasa. Yangi aytib o'tganni, vitrina uchun faqat bir danadan ochilib, taxlashtirilib turibdi. Xudo xolasa, ertang sizlar uchun xudo xolasa 10 ni doladi bu narsalarni. Bemalol kelaverasizlar. Shu o'rtada sizlarga adresimizni tushuntirib o'tadigan bo'lsak, adresimiz Urganch Raycenter buyum bozori 3-qator 136 magazinda joylashgan. Xudo xolasa, agar bizlarga obuna bo'lmay qo'ygan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yish ham yoddan chiqmasin. Bir like ni bossam, yoddan chiqmasin. Keyingi navbatga keladigan bo'lsak, hurmatli mijozlarimiz, qaranglar, razmerlarni aytib o'taman hammasini. Razmerlari 50-52 razmerdan boshlanadi. 56-58 razmergacha bemalol to'g'ri keladi. Ya'ni agar S, M degan razmerda so'rayajak bo'lsangizlar, XL degan razmerdan boshlanadi va eng kattasi 3XL, ayrimlarida 4XLgacha chiqadi. Shuning uchun bemalol o'zlaringiz kelib, agar Xorazmda bo'ladigan bo'lsangiz, ya'ni bo'lsa 50 kala Berunida bo'lsangiz ham bemalol arkangashsangizlar bo'ladi, xudo xolasa. Sizlar uchun topishning imkoni bor, xudo xolasa. Endigi navbatga keladigan bo'lsak, qaranglar. Dastavkani aytdik, narxlarini aytdik. Endi eng oxirgisi bu narsani solishtiradigan variantimiz ham keldi. Xudo xolasa, qaranglar. Boshimiz Adidasdan boshlaymiz, hurmatli mijozlarimiz, qaranglar. Adidasni men bu narsani hech qaysini sifati bo'lmaydi deb maqtab aytib chiqajak emasman. Prosta tak sizlarga eslatma. Ertangi kun boshqa do'konga borgan vaqtlaringizda обязательно shu narsaga e'tibor berib o'tishlaringiz desam bo'ladi, mumkin desam bo'ladi. Endi u o'zlaringiz uchun. Qaranglar. Bu narsani ikkisi ham material bir xil. Qaranglar, beram rezinka, bu narsani beram rezinka. Material shu elastik, qadimgi Adidas material, bu narsa ham qadimgi Adidas material. Zamoki atarimina FS, ya'ni sport deb shuning logotip bilan tushirilgan. Bunda esa mida zamok bo'ladi. Endi men bu narsani poddelkada dejak emasman. Bom zo'r narsa. Endi yog'dangizga qarab olasiz, to'g'ri. Ham hozir ko'pchilik kommentariya yozishi uchun umrlik narsa emas-ku deb. To'g'ri, bu narsani endi hozir umrlik giyiladigan narsalar ham qolmadi. Men bu narsalarni ya germanskiy deb turganim yo'q, amerikanskiy deb turganim yo'q. Montana sportivchalarni xudo xolasa sizga yaxshi yildan xizmat qiladigan sportivniy dvoyka mahsulotlarimiz bo'ladi. To'g'risini to'g'ri aytib satgan yaxshi bu narsalarni. Xudo xolasa giyasiz, 2-3 yil giyasiz. Agar yaxshilab giyadigan bo'lsangiz, ya'ni akkuratli giyadigan bo'lsangiz, 4 yil ham giysangiz bo'ladi bu dvoykalarimiz. Uji nima desam bo'ladi? Sinovdan o'tgan hammasi. Bu narsada poliester ko'proq berilgan, shuning uchun o'zini sifatini qochirmaydi. Arzon ham, qimmat ham, o'rtachasi ham. Ya'ni sifatini umuman qochirmaydi. Poliesteri ko'proq bo'ladi. Endi qaranglar, sizlar ikki xilini solishtirib beradigan bo'lsam, masalan, nechun buni narxi arzon, nechun buni narxi qimmat dedi. Ya'ni farqi navunda dedi. Ko'pchilik mijozlarimiz shu narsaga haligacha tushunmaydigan podpischilarimiz bor aslida. Shular uchun eslatmam. Bilganlar uchun endi xohlasangizlar ozgina o'tirib bersangizlar ham bo'ladi. Qaranglar, masalan, menga o'zi premiumli o'rtacha hisobda $20 mahsulot ishlatilgan bo'lsa, menga esa $25 mahsulot ishlatilgan bo'ladi. Farqini sizlarga kichik detallaridan boshlayman. Masalan, bu zamoki nima deb tushuntirsam bo'ladi? $2 damirdan ishlatilgan bo'lsa, bu zamok esa $3 mahsulot ishlatilinadi. Ya'ni uji texnikal jihatidan ham o'zgarishlari bo'ladi dejakman. Ya'ni keyin yana bir eslatmasi shu yerda etletkalari necha bo'ladi. Masalan, bu qog'ozi $1.5 dan bo'ladigan bo'lsa, buni qog'ozi esa shunning bir boshqacha texnologiya bilan ishlatilinadi. Menga $2 qog'oz yetishi mumkin. Shuni nazarda tutib aytib turibman. Keyin rezinkasiga keladigan bo'lsak, rezinkasi masalan $5 turadigan bo'lsa, buniki ozgina sifatlisi $6 ya bo'lmasa premiumli $7 atrofida bo'ladi. Keyin
Tikilish texnologiyasiga keladigan bo'lsak, bu narsani ikkisidan mashinka tikadi, bilasizlar. Tikilish jihatidan ikkisidan tikilishi вообще zo'r. Giygan vaqtingiz lekin ikkisini qolipi ikki xil bo'lib turadi. To'g'ri, ikkisi ham yangi reglan yengda tikilingan, lekin bu nachun Avstriyada turibman, bu chistin qadimgi Adidaslarga o'xshash qilib tikilgan. Chistin birebir varianti bo'ladi. Chistin bu Adidasimiz birebir lyuks kачествоsi bo'ladi. Ya'ni buni giygan klientlarimiz dim yaxshi biladi. Nima desam bo'ladi? O'zi salbitta korotkerak turadi, lekin 50lik jihatidan qaranglar. Qo'llari уже boshqa sportivniy dvoykalarga qaraganda neobычныйroq bo'lib turadi. Xullas, 1000 marta so'llagandan ko'ra bir marta magazinga kelib, giyib ko'rib, tanlab xarid qilib ketgan afzalroq deb o'ylayman. Xudo xolasa. Bugungi obzorimiz, bugungi qisqacha bo'lgan yangilikimiz shulardan iborat edi. Videomizni qo'llab-quvvatlash maqsadida va keng tarqalish uchun bir laykni yurakdan bosib qo'yish yoddan chiqmasin. Xudo xolasa. Asa hammangizni ertang, ya'ni 6-kun, bozor kuni magazinimizda kutib qolamiz. Kelaverasizlar. Dostavka sharta. Bir telefon viloyatlara bez problem. Urganch sharichini Xudo xolasa mutatib beramiz. Asa hammaga ko'rishganda ko'rishguncha deymiz. Ekran qarshisida Dadaxon Abdusharipov bo'ldi. Sog', salomat bo'lasizlar. Rasinter bozorida joylashgan 136-magazinda kelaverasizlar.